Zero 7 haqida 100 ta fakt. Hamma tayyor bo'lsa biz boshladik. Asl ismi Sirojiddin, familiyasi Rahmatov. Toshkent viloyati Angren shahrida 2000-yilda tug'ilgan. San'atni rep sohasiga qiziqishi maktab chog'larida boshlangan. Ijodini 2017-yilda boshlagan. Zero 7 taxallusini o'zi o'ylab topgan. Taxallusining ma'nosi o'zini ismi. Sababi ikkita i deb o'qilishi va 7 raqamining yotqizilgan varianti j harfiga o'xshaganligi uchun. Marina treki bilan mashhurlikka erishgan. Qo'shiq mashhur bo'lishiga TikTok platformasi yordam bergan. Ushbu treki Uzbu Media kanal rahbari Mirolim bilan tanishishlariga sabab bo'lgan. Marina qo'shig'iga klipni Mirolimni o'zi taklif qilgan. Klip vaqtida duetdoshi Hasan armiyaga ketib qolishga majbur bo'lgan. Shu sababdan Mirolimni o'zi bo'sh joyni to'ldirgan. Klip syomkasi Zeroni qoniqtirmagan. Montajyor klipni montaj qilishga 2 kun vaqti ketgan. Qizig'i Zero o'z klipini bir necha ming odamdan keyin ko'rgan. Ikkita taxallus bilan ijod qiladi. Ikkinchi taxallusining nomi Interra. Avtomatlashtirilgan tizimlarga texnik xizmat ko'rsatish sohasida o'qigan. Ya'ni kib avtomatika. Ochiqchasiga gaplashishni yoqtiradi. Rep yo'nalishida ustoz shart emas degan fikrda. Hayotda juda ochiq ko'ngil hisoblanadi. Uydagilardan ijodiga pul so'ramaydi. Sochini kalga oldirib ko'rgan. Mirolim bilan birgalikda 5 minutda trek tayyorlashgan. Marina trekining klip xarajati $100 ga tushgan. Hattoki TikTok ham kelaman ko'changda ko'rgani nomli hashtag yaratgan va o'sha hashtagdan foydalanishlar soni 1 milliondan oshib ketgan. So'z boyligini oshirish uchun ko'proq badiiy kitoblarni tavsiya etadi. Javani Dunyo seni tog'ing emas nomli trekini prikol sifatida cover qilgan. Abbos bilan birgalikda duet aytishgan. Eminemning qo'shiqlarini sevib tinglaydi. Qo'shiq rekka chiqishida televideniya shart emas deb hisoblaydi. Doksimning ijodiga hurmat qiladi. Ijodini boshlagan paytlarda ozg'in bo'lgan. Treklarda ko'pincha ingliz tilida ham kuylaydi. YouTube kanalida hozirda 74 mingdan oshiq obunachisi mavjud. 53 ta video bor. Hattoki Qahramon Nazarov Zeroni o'zidan qo'shig'i mashhur ekanligini ta'kidlagan. Qo'shiqlarini prevyusiga odatda oddiy tushgan rasmlarni qo'yadi. Klip bo'yicha Angren Music, Uzbom TV jamoalari bilan birgalikda ishlashgan. O'ziga yoqmagan ishni qilmaydi. YouTube kanalida eng birinchi joylangan klipi Allambalo trekiga bo'lgan. Muzikasiga DJ Bahrom bilan birgalikda ishlashgan. Eng ko'p prosmotr olib kelgan klipi bu. Kech olmadim taronasining remix varianti. Ushbu qo'shiqni DJ Tapning shaxsan o'zi remix qilgan. Ijodini boshlagan paytida faqat uydagilari bilishgan. Hozirgi kundagi eng oxirgi treki bu Zuha bilan birgalikdagi duet bo'lgan. Dubayga sayohat qilgan. Hozirgi kunda Zeroni faqat Rais Boyning blog videolarida ko'rishimiz mumkin. Instagramda 35 mingga yaqin podpischigi bor. Ijodini 2025-yilda vaqtincha to'xtatgan. Qoshlari qalin, savollardan qochmaydi. O'sha paytlar Marina trekiga klip shart emas deb hisoblagandi. Yo'lbars TV kanaliga intervyu bergan. Yo'lbars TV kanalida 100 mingta bo'lgani sharafiga trek yozib bergan. Ushbu trekni yozishga 2 kun vaqti ketgan. Marina treki aristokratlar konsertida bir necha marta qo'llanilgan. Dizayn guruhi a'zosi Qobil Karimberdiyev Marina trekini tanqid qilgan. O'z sohasi bo'yicha zavodda ishlagan. Ishdan uyiga peshkom borishga majbur bo'lgan. Sababi avtobus yoki yetib qolgan yoki bo'lmagan. Star showda ham qatnashgan. Obunachilar Doksim bilan duetni uzoq vaqt kutishgan. Rep sohasini o'zgacha san'at deb hisoblaydi. Yirik sahnalarda ham kuylash nasib etgan. Naushnikda musiqa eshitib sayr qilishni xush ko'radi. Zeroga Zuha bilan Mirolim prank qilishgan. Negativni to'g'ri qabul qiladi. O'zining eng birinchi kliplariga professional yondashmagan deb hisoblaydi. Treklarni saundi yoqmasa qaytadan ishlayveradi. Ba'zi musiqalarini to'g'ri marotaba qaytadan ishlagan. Bir klipi suratga olish jarayonida operator xatoligi tufayli video yozib olinmagan va Zero o'sha klipning nomi video opisaniyasida bo'ladi. Uylanmagan. Hozirgi kunda faqat Instagramda aktiv hisoblanadi. Kitob do'konlari oldidan shunchaki o'tib keta olmaydi. 2 ta yoki 3 ta badiiy kitoblar sotib oladi. Marina treki TikTok platformasida O'rta Osiyo bo'yicha 2-o'rinda chiqqan. 2024-yil yangi yilni Doksim bilan birgalikda kutib olgan. Rep san'atini yaxshi ko'radi, lekin asosan mashhur bo'lgan qo'shiqlari vokal janrida aytilgan. Vokal tomonlama ustoziga ega. Ismlari Elyor aka. Ismlarini to'lig'ini aytmagan. Rep sohasini tanlaganidan sabab rollardan ajralib turishi uchun. Jigariston tomonda istiqomat qiladi. Angren madaniyat saroyida tahsil olgan. Jonli ijroda yaxshi kuylaydi. Negativ hammada bo'ladi deb hisoblaydi. Eng sara taronalar nomli albomi ham mavjud. Shaxsan o'zi haqida alohida Instagram kanali bor. Hazilni bittada payqaydi. Hozirda Rais Boy bilan aka-ukaday bo'lib ketishgan. Detektiv janridagi kitoblarni sevib o'qiydi. O'zimga yoqadigan eng yaxshi muzikasi bu Maysara taronasi. Do'stlar, 100-faktni siz kommentariyada yozib qoldiring. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Keyingi 100 ta fakt kim haqida bo'lishini kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.